Hurmatli kuzatuvchilar, yana qona dori berish jarayoniga yetib turibdi. Qonlarimiz gullagan sababli endi bularga dori kerak. Shuning uchun yana ikki xil dori olib qo'yibmiz. Birinchisi Mister Power degan dori, bu bargdan oziqlantiradi. Tomirni kuchaytiradi, ildiz otishlari yaxshi bo'ladi. Hosildorlikni oshiradi. Keyingi dorimiz Agro Gold kompaniyasining Super Post qurtga qarshi dorisi bo'ladi. Bu 60 foizlik. Buni originalligini bu narsadan bilsangiz bo'ladi. Yaldirab turibdi, stikkeri bor. Bu har xil qurtlar, lichinkalarni o'ldiradigan, qo'llaringizni yaxshi saqlab turishga yordam beradi. Endi o'zingiz bilasiz, qon qurt tushmasa shunchalik yaxshi bo'ladi. Shunchalik qimmat bo'ladi, shunchalik klienti ko'p bo'ladi. Mana shu ikki darim beribmiz. Uyda saqlab qo'yinglar, sizlar manfaatli bo'ladi degan umiddaman.